Echkichilarning kattasi mana Qobil aka. Qobil aka, nima olib tushdingiz? Nima olib tushdingiz? Suti bormi? Yo bo'g'ozmi? Nechi pul ekan bu? Qanchaga? 800 mingami? 800 dollarmi? Vohma qilmang. Necha litr suti bor? Ikkinchisiga bo'lmaz. Birinchisi 3 litrdan oshib berdi. Bir juft tuqqanimi deyman janob? Ya hali bor, endi Bozor savdo qildimi? Nechi pul? 650 dollarga bermadingiz. Serios. Og'ir, og'ir. Chalani ham olib qo'y. Ne qo'rqasiz? Ha, bilyapman, bilyapman. Qodir Telefonimga tushsa aytmay, telefonimga telefonimga. Akam Oltin tepada turadilar. Oltin tepa masjidga yetmasdan chap qo'lda yemxonani to'g'risida uyda turadilar, pastda uyda. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar, nomerlarni aytmayman deyaptilar. Echkilarni zo'rlari bo'ladi akam. Gubkalari bo'ladi. Mana shu soliqlar hammasi akamniki. Tushdingiz. Nechi puldan bular? Mana 8,5 million, mana 12 million. Bo'g'ozmi bu? Ishlar u. Mana qo'chqor. Qaysi qo'chqor? Mana bu qo'chqor. Dumbasi yo'qmi bu? Ha, endi dumba bo'lmaydi qo'chqor. Bo'g'ozmi bu? Assalomu alaykum. Gumon. Yaxshi yuribsan. Anta uzi bor, xohlasangiz tekshirib beramiz. Yo'q, egasi gumon dedi, biz tekshirmaymiz dedi. Xohlasangiz tekshirib yuboramiz. Xohlamadim. Nega? Ha, endi sotib olgandan keyin nima qilaman? Nechta olib tushdingiz? Mana shu 30 ta olib tushdim, mana shu ikkita qoldi. Ikkita qoldi. Nechi pul so'ramiz qo'chqorga? Qo'chqor 8,5 Million. million. Soluv 12 million. 12 million. Nomer qo'yib yuboramiz. Bu 97lik. 97 733 733 83 33. 83 33. Adres Oltintepada. Adres Oltintepa. Hozirgi echkichi akammi ukalari bo'ladi. Yo'q, echkichi ukasi bo'lmayman. Shuni yonida turaman lekin. Akasi sotishi yo'q dedi. Nega? Aka ukasilar-ku. Ha, aka ukasi. Vallah. Qiziqqanlar aloqaga chiqib turasizlar. Ha.